Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizani oxirgi kun, к сожалению, bu yerda no juda ham сказочный joylarni ko'rsatishdi. Sizlarga davom etamiz. Обязательно ko'ringlar. Подписка bo'linglar, like bosinglar qizlar, like ayamanglar bizaga. Hozir bizda rosa ko'chada sovuq, o'zi -19 gradus. Ko'rib turganingizda biz ikkalamiz lolo pepe bo'lib kiyinib oldik. Davay tez yugur ko'rsatib beraman. Davaychi. Lekin shunaqa ashushenie, shu 23-24 gradus sovuqligi. Hali skuterda uchganimizda juda ham sovuq bo'ladi. O'shaning uchun biz shunaqa kiyimlarni olib. Ishonmasanglar mana. Ko'rmayapti. Qani? Yo'q, ko'rmayapti. Hozir mana shunaqa havoda ham yugurib chiqdi odamlar. Ha, kстати, bu yerda juda ham sportivniy shaharcha hisoblanadi. Bu yerda agar bilmasanglar, Amerikada o'ynaydigan NHL bor, xokkeyni. O'sha tilida o'ynashadi bu yerda bolalari, juda ham znamenitli bolalar bor. I olimpiyskiy chempionlar juda ham ko'p bu yerda, qizlar ham, bolalar ham. Lyjniy sportda juda ham razvitli bu yerda. Mana shunda yonimizda tog' bor edi, esingizda bo'lsa ko'rsatgandik. Trenirovkalar qilishadi. Короче, zo'r joy bu yo. Hozir mana juda ham nostalgiya bo'ladigan joyda turibmiz. Ko'zimdan yoshlar oqib ketyapti. Chunki men 7 yil o'sha kvartira, o'sha burchakdagi oynali anaqa osilib turgan, svet osilib turgan kvartirada yashaganman. Oyshaxon 1,5 yilgacha yashagan. Mana shu o'sha paytlaringiz eng baxtli kunlaringiz bo'lgandir, men kelgan paytlarim. Ha, da. Men yo'ldan qo'tdim, qadirsiz. Toshkentda bilamiz, sizlarda bahor. Hamma bahor emas, pastchi yoz. Va hozir bizani videoroliklarimizni ko'rib, mazza qilayotgandir sizlar. Chunki bu hozirgi bo'layotgan vaqt-da bu. To'g'rimi, sizlar bilan birga. Fevral. Bugun 21 fevralmi? Ha. 21 fevral 2021 yil. Qizlar jonlar. Men adresim haligacha esimda. Aha. Mandeshwagen 3A. Aha. Legenhead 3007. Xuddi shunaqa 1301 da kvartirada biz hozir yashaymiz. Stokgolm haqida. A, da, точно. Yürüyün, yürüyün. Как раз işi açıldı, yürüyün. Podyezimizi ko'rsatamiz. Nima omadlisizlar, de qizlar. Nima omadlisizlar, bizning podpishiklarimiz. Remont qilishdan o'zgina ko'rsatib Uz tur etashga bo'ldi. Biz hozir 3 bosyapmiz, chunki birinchi tash har doim 0 ga etash hisoblanadi. O'shanga 1-0. Biz yashaydigan joy men uyimda o'g'ri tushgan 2011-yilda. O'shanda eshigimni teshib, eshikni ochgandan keyin eshigimni alishtirganman. Mana mana shu eshik bizaniki edi. Nodan sportda. Bu yerda ikkita katta yashayotgan, ikkita mushuk yashayotgan. Mana mana shu eshikni menga o'rnatib ketishgan. Mana ko'rib turibsizlar, eshikda mana eskicha. Eski. Mana shu ma'lumga kelib, mana bu yerda bunday teshik qilib buzib ketishgan. Ima mana temirli, уже секрет дор deyiladi. Biz bezapasni eshikdi. Va buni hammasini menga strahovka to'lab bergan, pulni 0. Strahovka to'lab, eshikni qo'yib ketgan hammasini. Chunki strahovkam bor edi, hamma narsam to'lib berishgan. No baribir uyga o'g'ri tushsa qanaqadir neprijatni bo'ladi yonaqa. O'zingizlar bilasizlar-ku, uyga o'g'ri tushgan bo'lsa bilasizlar prikrasni. Shuncha narsa najit qilasizlar, shuncha ishlab topasizlar deb kimdir keladi, qulatib ketadi hamma narsa. Da. Lekin o'sha hamma narsani sizga strahovka bergan-a? Da, hamma narsamni strahovka to'lab bergan. Masalan, yengiroq texnikam bor edi. Yengiroq texnikamni o'qratib ketishgandan keyin o'sha politsiyaga aytganidan keyin bitta strahovoy služba menga qog'oz bergan, mana shu qog'oz bergan, spiska qilib. O'sha qog'oz bilan magazinga kirganmanda yengiroqligi.
magazinga kirib, o'sha il именно o'shnaqa, ili bo'lmasa o'shanga o'xshash produktni terib-terib olib chiqib ketganman. Yetti 10 tacha narsa. Молодцы deganman o'shanda. Strahovka значит действительно ishlar ekan Shvetsiyada degan. O'shaning uchun to'layman de. Mana strahovkani nechta marta narsa yo'qotganimda shunda menga yaxti-yaxti pullarini so'rashadi telefon qilib. Sizga pulni beringlimi yoki tovar xuddi o'sha anaqani o'sha masalan braslet yo'qotgandim. Xuddi o'sha brasletni olib beringlimi 15 ming kronga deyishgandi. Men aytdimki, bo'ldi menga olib beringlar dedim. Mana Mamitda mana center. Shunda center mana burnimni teydi. Mana Mamitda uji gostinitsa bizga yashayotgan gostinitsa oxiri oq borib, o'sha hamma narsa menga yaqin edi. O'shaning uchun menga alam qilgandi-da, men endi erga teyganimda men shunda yaqin mana restoranga olib bormagandingiz, lekin buni ham o'ziga yarasha sabablari bo'lgan. Endi boramiz deganda nuqul urushib qolardik-da bizga ham. Boshida bari qanaqadir gap talashib urushib qolardik, keyin urushib qolganda yo men atmen qorardim, yo bular atmen qorardi, to'g'rimi aytasiz? Assalomu alaykum qizlar, yana bir marta biz mana hozir skuterda uchgani keldik. Juda ham zo'r ma'lumotni qaraylar. Manzarani ko'ringlar. Betta chuqur ekan. Oyog'im bizni chekib ketyapti. Bitta oling, yurishimiz. Xo'sh, xo'sh. Mana ma'lumotda hozir biz o'zimizga lager qo'yamiz, o'sha yerda kostyor qilamiz, katta. Tatiana bizga zo'r qilib lager qo'yapti. Xo'sh, qaraylar. O'sha xon yana sakraydi. Har doim gide, davay. 1 2 3. Hop. Mana yo'l chiqur. Butlar ozgina tozalangan, butta postoyanni mana bunaqa skuterlarda uchib yurishadi-da. Chiqqan skuterga uchib ko'rsatgan. Uy! Uy, yabla! Tatiana is pissed off now. Mana Oyshaxon mashina qilib uchib yurdi hozir. Oyshaxon, hozir lekin skuterga chiqib ham uchamiz ozgina ko'rsatamiz sizlarga. Yaxshi yaxshi kadrlarni. Bu skuter deyiladi. Snow skuter. Mazza qilib uchamiz, shanxizani ko'rishib davom etinglar. Hozir mana skuterda uchmoqchimiz, ammo sekin start qilamiz. Chunki tez qilishimiz shart emas. Biz ma'munda uchamiz hozir. Men sarig'ida uchaman-da. Elektrichkiy. If you want. Why we need this? If you go somewhere so far away and stuck. Just press this button here and speak. Раз, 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 раз. Два, два, беркут, беркут, я тайге, беркут. Ошо анкета, на. Бахарик. Yurtda lekin qorga botib qolishi ham mumkin. Biz problem botunaqa ko'p emas. Bu yer balotada. O'shanga uji qotib bo'lgan. Yonimizda o'tib ketadi shamoldek. Ha, Oyshaxon. Oyshaxon super. Keling. Zo'rmi? Ya sen uchaver, kim uchaman? Men nargina olib uchaman. Oldim mollar bilan ko'p uchib turardik. Chiqib, mana Oyshaxon yiqildi, hozir Teo yordam bergan ketdi. Skuterni ko'targani. Yiqdi skuterni Oyshaxon. Mana yiqilsam ustimdan kulmanglar faqat, okay? Menimcha favoritga kira olmadi. Qaydi.
super. Hocayınım. Şimdi babur akam uçadılar. Priyam, priyam. Priyam, priyam. Mana hozir mana xo'jayinim ham uchkani ketyaptilar. Mazza qilib keladi hozir. Mazza madasi? Zo. Menga yoqdi, qarachi. Da. Sizlarga ham kelishingizga tavsiya qilaman. Obizatelno. Lekin zo'r deydi. Men oldin uchardim, ko'p uchardim oldin. Skuterda, skuter zo'r. Prosto hozir so'roq. Keyin yana gruppa bo'lib uchish ham zo'r, ha? Da, biz oldin gruppa bo'lib uchardik. Uzoqlarga ketardik. Ashi zo'r vaqtlar edi o'shanda. Hali ham zo'r vaqtlar vabshe-da. Hozir mana o'sha. Hozir yana ham zo'r vaqtlar-da men bo'lganimcha. Hozir shu bo'lib savremenniy skuterlar juda ham zo'r. Prosto hozir bizda sovuq-da, to'g'risi. Uzoqqa boramiz, plus samolyotimiz 2-3 soatdan keyin uchib ketadi. O'shaning bizni ko'p ham maksimum ishlatyapmiz deb hozir mana shu tik vaqtimiz ham. Maksimum ispolyovatsiya qilyapmiz hozirgi moment i vaqtda. O'zingizlar ko'ryapsizlar, juda ham zo'r. Свежий, свежий. Нага свежий ховода чивилам йо, да? Ошани сияс. Ҳозир энди қизлар бизни йиғламиз, яъни отелимизга бориб, чемоданларни йиғамиз. Ислар билан биргаликда Стокгольмга учиб кетамиз. Кейин чемоданлари, бўлди куртканни киямиз, чиқиб кетамиз. Жуда ҳам унутилмас кунлар ўтди, мана шу охирги 3 кун. Жуда ҳам мен бундан хурсандман, алҳамдулиллаҳ. Hammalarga nasib qilsin, kimda kim shunaqa kurortni yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, kimdir havas qilgan bo'lsa, niyat qilgan bo'lsa, niyatingizga ortig'i bilan yetish nasib qilsin qizlar. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Hozir esa biz sekin pastga tushib aeroportga yo'l olamiz. Yonisib ketyapmiz endi, bo'ldi. Mazza qildik-a lekin. Juda ham zo'r bo'ldi. Rahmat sizga ham adajon, siz mazza qildim. Bo'ldi, ketyapmiz. Mazza qildik, alhamdulillah. Endi esa bolalarimiz oldiga o'zimizni sevimli Stokgolmimizga ketyapmiz. Sevimlimi? Da, men yaxshi ko'raman Stokgolmni. Ona vatanda, ha? Ha, u mana ona vatanim. Bet siz ona vataningiz. Qo'shtashib olsak, ha? Thank you very much. Thank you so much. Menga podpishitsam, bitta ideya berdilar. Esimdagi ismlari rahmat sizga kattakon. O'shani o'qidim, сразу yaxshi ekan dedim. Mannaqa ideya berdilar. Maskan taqvatgandi. Ular mana mamutini yirtish kerak ekan. Mamutini pastini yirtsiz. Ne? Kelgan mamutni bundoq boylab qo'ying adasi. Ha, qarang, zo'r ideya. Bundoq yopib qo'yaman-da. Rahmat sizga kattakon ideya uchun. Ana, bo'ldi. Bular haqiqat.
Rahmat sizge. Sani kim ben bu? Kızlar bize fazla hafta samolot kurtarken ketvamızı kor yoğvattı. Cüddeyem çiroyli kurunuş. Kurun vatkendir bana. Çiroyli bize bilen hayırlaşma attı bu şahar. Korlarını kursadı. Hoppa bulup gitti. Şimdi oldu uygasta golümde. Malıza kılıp ketvamızı. Ben bilen yürüyle ketvamızı. Ladies and gentlemen, we are now preparing for departure. Please place all hand luggage and coats in overhead bin or under the seat in front of you. Kızlar, bize uşu konmamız. Alhamdulillah, İsa'ıma Stagolum gekev aldık. Hazır konamız. Çıktık. Çok şükür. Şimdi işte uyga yol alalım. Çimadanlarını alıp.